Всем привет hammaga, do'stlar. Bugun biz sizlar bilan yana shu ana son, do'stlar, man bitta narsa aytmoqchi edim sizlarga. Man shu Brookhavenga o'ynagan kirdim o'zimcha, keyin o'zimcha ребёнок bo'ldim, mana ребёнок o'xshayapmanmi. Ikkinchi bittasi mana семья ga qo'shdida bitta oldim, shuncha odam, qaranglar, семья ga kirib ko'rsataman, mana. Man bitta, ikkita, uchta, mani hisoblaylik. Bitta, ikkita, uchta, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta. Man bilan 11ta bo'ladi. Vo! Keyin mana yerda mana ular Robuxi bormi, bilmadim, но ocholaman eshikni. Chunki kirmayapti bu. Chunki pakanamanman. Keyin odamlar ham sekin-sekin семья dan chiqib ketyapti, но bilmadim. Ko'raveraylikchi. Desam manga ey! Ko'rdilaringmi? Bitta olganimga hamma orqamdan kelyapti. Keyin odamlarni oldida yuribman. Menga yu basseynni qaranglar. Oh. Стоп, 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 стоп. Я не ребенок. Вот то Чё надо вам? Do'stlar, mana shu Pipa Pupa ekan. Kim anaqani biladi? Kim banag'i bilmadim nima qilyapti bular. Ну хорошо, biza pastga tushib ketamiz. Biz hozir oddiy man Brookhavenga kirdim. Bitta o'zimcha mana bunaqa kichkina ребёнок bo'ldim. Hamma orqamdan yuribdi-da. Mana anada ham bor hali yerda pakanaligim uchun ochilmayapman eshikni. Mana qaranglar. Agar Diyorbek, agar siz ham ko'rgan bo'lsangiz, ko'rayotgan bo'lsangiz, Diyorbek, qarang, mana ular, qarang. Ko'rdingizmi, siz bilan o'ynasa birga shunaqa семья bo'lmaydi. Ну, man ham, do'stlar, bitta olib ko'raychi dedim, nima bo'larkan dedim. Yo, to'xta. Bo'pti. Hech narsa bo'lmadi. Man o'zi nimadir qilmoqchi edim. Sizlar mana yo'qoladi. Yo'q olsam o'zimga. Hozir ko'pchilik Brookhavenda nimada video olyapti. Mana bir olib ko'raychi dedim. Bunaqa qilib ko'ray. Oldin menda ochilmasdi. Ochilyapti. Ha, ochiladi o'zi. Но, qulflab bo'lmasa, qulflandi endi. Qotgani yo'q. Семья dan chiqib ketgim kelmayapti, chunki bu yerda весело bo'lyapti hozir, нормальный bo'lyapti. Hop, ketmayman. Pakanaman. И p p p. Shunaqa. Shunaqa gaplar, но bitta serverdagi odamlar emasda, mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta bo'pti, ikkitasi chiqib ketibdi. Man chiqib ketmayman. Дайте мне Robux desam bo'ladi, Robux ham yo'q. Menda Robux yo'q. Ko'rdilaringmi? Kelib olyapti. Yo! Yo! Ko'rdilaringmi? Hamma mani oldimga kelib olyapti. Nimaga? Всё. Man o'zim nima qilmoqchi edim? Kulgili emas bu. Mana sal oldin bunday qilib mana eshitdinglar. Eshitilaringmi? Shu hammasi ovozli. Мышление. Говорить. Говорить emas. Bu uxlash, yig'lash. Soat necha bo'libdi hozir? Soat 9:30. O'yinda emas. O'yinda 11:30 bo'lganda 12 ga ketyapti bu o'yinda. Qaranglar, shuncha odam bilaman, nima qilaman? Хотя бы 3ta 2ta emasman. Bu ko'p semyalar bilan yashalmayman. Ko'p semyalar bilan yashalmayman nima do'stlar? Bular bilmadim, yashaladimi, yashalmaydimi? Qarang, sizlarga bitta narsa ko'rsataman. Название РПД ham shunaqa qilib qo'yamiz. Ребёнок deb qo'yamiz. Ребёнок. И всё, mana. Nima aytganim, ребёнок deb qo'yamiz. Ребёнок. И всё, do'stlar, ребёнок, ребёнок, ребёнок qilib qo'ydim. И bu uyda секреты bormi, bilmadim. Bu yashinishga yo'qdi. Nima qilyapmiz? Hozir sizlarga video olmoqchi emas edim. Oldim, mayli, ko'rishdim, bilaram, подписчиким deb. Bilmasang ketdik. Hozir ishlayaptimi? Menga mashina ham kerak emas, o'zi pakanalar sekin yuguradi bunda. Umuman больницада bitta sekretini bilaman, qanaqa. Qanaqaligini bilaman. Do'stlar, hech kim ko'p bo'lmasligi uchun tepaga chiqib turamiz. Chiqolmayapman sekin o'zim. Mana do'stlar, агентство yonyapti. Bitta anaqayam bu. Tushib ketdim. Do'stlar, agar video yoqqan bo'lsa, like va obuna. Keyingi video ko'rishguncha xayr.